Ana bu bugün de video takladık. Agrobank Peshkutuman, Agrobank oldudan ve informasiya berib o'tamiz. Agrobankdan pul to'lash, kreditga pul to'laysizlarmi? Kontrakt to'lamoqchi bo'lasizlarmi? Biron joyga pul ko'chirish protsenti 2% ekan. Obshu summadan 2% olinar ekan. Hozir yana boshqa banklarni ham ko'rsatib o'tamiz. Boshqa banklarga protsentini ham o'zi tanishtirib o'tamiz. Bu Peshkutuman Agrobank 2% obshu summadan 2%ini bank komissiya sifatida oladi. Mana videomiz davom etmoqda. Bugun hozir yana Xalq bankiga keldik. Bu Xalq bankini stavkalari bilan tanishtiramiz. Bank mutaxassislaridan so'raganimizga Xalq bankini aytishdiki, kredit to'laysizlarmi? Yo bankdan pul ko'chirasizlarmi? Yo bo'lsa yana o'sha kontraktlarni to'lamoqchi bo'lsangizlar, bankimiz 1% obshu to'lanadigan summani 1%ini komissiya pena sifatida oladi. Mana shunaqa tariflar bor ekan. Dalsi yana boshqa bankimizga boramiz, uni ham stavkalar bilan tanishtirib o'tamiz. Mana biz mana nihoyat Mikrokredit Bank oldidan ham keldik. Bu bankimizda to'lovlar summadan ishonmasligingiz mumkin 0.5% olinadi. Obshu to'lanadigan summadan kontraktlarning va boshqa to'lovlarning summasidan 0.5%. Buxoro viloyat Peshkut tumani, yana bir bor eslatib o'taman. Respublikamiz bo'yicha ham shunday bo'lishi mumkin. Mikrokredit bank to'lanadigan obshu summadan 0.5%. Bank mutaxassislaridan so'radik. Agar notar gapirayotgan bo'lsa, notar informatsiya berayotgan bo'lsak, kommentariyada yozib qoldirishlaringiz mumkin. Yana bir bor rahmat.